assalomu alaykum hamma yaxshilarga omonmisizlar opa singillarimiz aka ukalarimiz uylari yumushlaridan ortib ishlardan ortib charchamasdan mani darsimni ko'raman deb daftar ruchkanlarni o'zini vaqtida o'z joyiga qo'yib hamma xalaqit beradigan narsalarni yig'ishtirib qo'yib o'tirganingizga ming rahmat bugun darsimizni eng qiyin emas eng qiziqarli qismiga keldi. demak bugun o'targanimiz kelajak zamonni davomi bo'ladi namuncha bu kelajak zamondan o'taveradi degan narsalar bo'lishi mumkin lekin qancha chuqur qancha har xil formalarini ko'p o'tsak shuncha ko'p bilimga ega bo'lganinglar nafaqat manga balkim sizlarga ham foydadan xoli bo'lmaydi unda agar ruxsat bersanglar boshladik demak yigirma to'qqizinchi dars well shell demak Uh, man uni formulasini sizlarga o'tib bo'lganman shunga ham bittalab to'xtalib o'tish niyatim yo'q agar uni endi o'tayotgan bo'lsanglar ya'ni kelajak zamonni endi boshida bo'lgan bo'lsanglar bundan oldingi darslarni ko'rishiglarni tavsiya qilaman chunki bu shunchaki buni davomi ya'ni chuqurroq o'rganamiz ya'ni qachon qayerda kelajak zamonda faqat taxminlar uchun ishlatamizmi yoki boshqa ishlatilishlari yani, qonun qoidalari ham bormi degan savolga aynan bugungi darsimizda sizlar bilan birgalikda javob topamiz demak you can use i will demak qisqartirmas yoki i will i willni ishlata olasiz qachonki siz taklif berayotganingizda zo'r oldingi safar ham yanishmasam qaytarib o'tgan edim ya'ni biror bir narsa qilishi uchun siz biror bir narsa qilishingiz uchun qaror qildingiz va qilyapsiz hozirgi momentda hozir shunchaki mana hozir man nimadir misol uchun telefonim jirinlab qoldi man unga javob bermoqchiman misol uchun ya'ni telefonim jirlab qoldi man buni kutmovdim va qaror qildim hozir yaqin kelajakda man buni ko'tarib javob beraman deb shunga o'xshagan narsalar yoki takliflar kelinglar ming marta gapirgandan ko'ra bir marta ko'rib chiqqan yaxshi deb o'zbek xalq maqollari nima deydi nima deydi bizaga bir uh, yordamchi road map bo'lib ketishgan shundan foydalangan holatda bir marta ko'rib chiqamiz sizlar bilan manimcha esinglarda ham yaxshi qoladi My back is very heavy demak mani yukim ham og'ir Heavy, havy yani heavyba champion deydiyu heavy degani og'ir degani I will carry it for you. Carry nima edi Sen uchun ko'taraman sen uchun ko'tarib beraman demak tasavvur qilinglar bitta buvjon kelyaptilar yuklari og'ir va o'rtoqiga o'rtog'ilarga aytyaptilarey ko'tarib yubormaysanmi e man erinyapman dea bo'pti man yordam beraman ko'tarishga for you atforyou yani, san uchun man ko'taraman degandek i will phone you tomorrow okay goodbye by ma man sanga ertaga telefon qilaman ya'ni qaror qildingiz ertaga unga telefon qilasiz deb ikkinchisi demak offer birinchisi biror bir narsaga ya'ni birinchisi eti aytaylik taklif berilyapti man sizga yordam beribboraman ko'tarishga ikkinchisi ya'ni biror bir narsa qilishga qaror qildingiz yaqin kelajakda Xo'p, keyingisi we often say i think i will demak biza ko'pincha ishlatamiz meni o'ylashimcha men qilaman degan ma'noda keladi ya'ni i think mani o'ylashimcha i will willdan kelgan biror bir ish harakatni siz qilmoqchi bo'lgan ish harakatni qo'yib ketaverasiz fe'llarni yoki teskarisi i don't think man o'ylashimcha bu narsani qilmayman when we decide to do something biror bir narsani kri qilishga qaror qilsak yoki qilmaslikka teskarisi qilmaslikka qaror qilsak misol uchun i'm tired man charchadim i think i will go to bed beearl hmm, manimcha o'ringa vohliroq yotaman bugun kechqurun it's a nice day bu yaxshi kun quyoshli kun i think i will sit in the garden ilman bog'da o'tiraman bugun chunki yaxshi kun qaror qildingiz biror bir narsa qilishga it's raining yomg'ir yog'yopti i don't think i will go out yomg'ir yog'ayotganligi uchun man chiqmayman demak qaranglar mana shu yerda qiziq narsa bor bitta narsa hozir ta'sir qilyapti hozirgi momentda present simple ta'sir qilyaptida shu narsani kelajakda qarol qilyapsizlar qilmaslikka yoki qilishlikka shunaqa deb tushuninglar misol uchun yomg'ir yog'sa kimdirlar yomg'irli havoda chiqishni yoqtirmaydi sovuq deydi misol uchun yosh kattalar yomg'ir yog'sa chiqmayman deydi yomg'ir yog'sa hozir chiqmayman deydi kelajakda a teskarisi yoshlar misol uchun mana sizlarga o'xshagan yoshlar bo'lagan bo'lsa misol yomg'ir yog'sa ko'chaga chiqishinglar mumkin ya'ni yomg'ir yog'sa hozir yog'sa ko'chaga sizlar chiqishga qaror qilasizlar chunki ob havo yomg'ir yog'gandan keyin yaxshi bo'ladi shunga o'xshab tushunarlia ho'p agar sizlar uyga vazifa qilsanglar man darslarni davom ettiraman xuddi anavi ultimatim qo'yayotgandey bo'lapman sizlar hozir qilsanglar uyga vazifalarni demak kelajakda de man sizlarga yaxshi darslar qilishga harakat qilaman deb hozir qarul qilyapman xuddi shunga o'xshagan narsalar bunga yana chuqurroq kiramiz buni alohida darslari bor conditional if conditional degan dars bor bizlar ularni o'tib chiqamiz xavotirga o'rin yo'q bularni tushunib oldinglar yaxshi keyingisi do not use the present simple present simpleni ishlatmanglar ya'ni qaysi uh, paytlarda aynan mana hmm, shu paytlarda misol uchun i will phone you tomorrow okay i phone you mas i will phone you bo'lishi kerak chunki kelajakda siz telefon qilasiz u ikki soatdan keyin bo'ladimi yarim soatdan keyin bo'ladimi ozginadan keyin bo'ladimi farqi yo'q asosiysi kelajakda berishimiz kerak va aynan kelajakni mazmunini mohiyatini bir tasvirlab beradigan modalniy fel modal verbs deyiladi vel qo'shimchalarini qo'shgan degan joyi bor i think I will go to bed early not i go to bed emas present simple emas kelajak zamonda manimcha men o'rningga vaqtliroq yotaman degan joyi bo'ladi demak i think i will go to bed early not i go to bed demak bu de, uh, yerda mani o'ylashimcha uh, o'ylashimcha men u o'rningga vaqtliroq yotaman manimcha charchaganman ertaga ishga vaqtiroq turishim kerak uh, lekin present simpleda ishlatolmaymiz tushunarli present simpleda doimiy ish harakatlarni tasvirlash uchun ishlatardi Uh, lekin kelajak zamonda i think i will go to bed early bo'ladi tushunarlia unda keyingisi demak not use i will do not use degani ishlatmagin inkor qilyapti sizga buyruq beryapti for something you decide before ya'ni siz oldin qaror qabul u va qilishga kli, hozir yoki yaqin kelajakda qilmoqchi bo'lgan narsaga qaror qilib bo'lgansiz reja qilib bo'lgansiz lekin hozir qilyapsiz yoki hozirgi yaqin paytda qilyapsiz kelajak zamonga yaqin paytda qilyapsiz willni ishlatmagin deyapti unda nimani ishlatamiz willni ishlatsa uni ishlat uni ishlatgin deyapsiz buni ishlatgin deyapsiz xavotir olmanglar demak man bularni sizlar bilan oldin o'tganman qaror qabul qilgansiz reja qilib bo'lgansiz puxta bo'ladgan bo'lsa demak i am working tomorrow present continuous for future meaningga bor edi auni i will work bilan adashtirmanglar bu shunchaki taxminlarga bular bular sizlar amin bo'lgan narsalarga ishlatasizlar amin bo sizlar что biror bir narsa qilasiz va bu narsani oldindan qaror qilib kelyapsiz keyingisi there is a good film on tv tonight demak bugun kechqurun televizorda yaxshi film uh, bir kino bor i'm going to watch it now ya'ni man uni ko'rmoqchiman not i will watch i will watch bo'lmas ekan chunki buni oldindan Um, gazetada o'qib ko'rgansiz rejalashtiryapsiz что endi kinoni ko'rmoqchisiz tushunarli demak bu yerda will o'rniga goingto moqchiman deb ishlatar ekansiz keyingisi what are you doing at the weekend demak shamboliq kunlari dam olish kunlari nima qilyapsan nima qilasanma what will you do emas what are you doing at the weekend deb berar ekanmiz farqini bilish uchun yana bitta ko'rib yana bitta esimdan chiqdi nima deyaptilar o'zi agar deayotgan bo'lsanglar hayolinglardan o'tayotgan bo'lsa shunchaki oldingi darsalarni bitta tomosha qilib yuorsanglar hammasi yaxshi bo'ladi keyingisi demak shall i shall we bularni ham o'tgan safar o'tganman lekin shunday bo'lishiga qaramasdan yana o'tamiz chunki biza ilm berishdan o'zi charchamay deyapman o'zim charchab qolsam bo'lmaydi demak harakat qilamiz sizlar va men bilan bo'lsanglar o'rganayotgan bo'lsanglar foyda olayotgan bo'lsanglar men faqat xursandman ya'ni charchamayman chunki o'zimni sevgan ishim sizlar bu yerdan foyda olyapsizlar butun xalq foyda olyapti demak buni biza qilishimizga motivatsiya bo'ladi Shall i and shall we do you think this is a good thing to do Uh, demak san o'ylaysanki bu yaxshi fikrmi qilishga yaxshi ideyami bajarishga yaxshi ishmi qilishga degan bir uh, nima deydi mazmundagi gap agar shelbilar bilan boshlasanglar shell i shellwe informatsiya uchun beraman shell i va shell we faqat men va bizlar kishilik olmoshlarga ishlatiladi boshqalarga emas va shell i shelwini mazmuni agar shu narsani qilsam yaxshi bo'ladimi agar shu fikrni fikrga qo'shilsam qilishga yaxshi bo'ladimi degan mazmunni beradi shall i shallwe tushunarli misol it'sr isib ketdi xona isib ketdi misol uchun odam ko'p xona isib ketdi odam ko'p bo'lsa temperamenti bo'lib sib ketadi shall i open the window ya'ni oynani ochib omanmi oynani ochsam hech narsa qilmaydimi degan ma'nodagi bir taklif beryapsiz tushunarli shalliyda butun mana do you think this is a good idea thing yoki to do degandan ko'ra shunchaki shall i open the window ya'ni shall i dan keyin qilmoqchi bo'lgan ish harakatingizni yani, shunchaki bitta dona fe'l bilan qilib qo'ysangiz ko'rsatib qo'ysangiz mana mana shu uzun gapni mazmunni beradi ko'ryapsizlarmi bittagina shelni to'g'ri ishlatish sizga taklif ma'nosida gapni chiroyli ishlatishni ko'rsatib bera oladi ya'ni bu sizning ingliz tilingizni qanchalik yaxshiligidan dalolat beradi bir hisobda Shall I open the window tushunarli taklif beryapsiz Isib ketdi ochib yuboringmi shall i phone you this evening? bugun kechqurun qilsam bo'ladimi degan ya'ni taklif beryapsiz agar men bo'sh bo'lsam ha qilaver deyman yes please deyman misol ha bemalol chunki o'sha payt men televizor ko'rayotgan bo'lishim mumkin bo'sh bo'laman i'm going to a party tonight bugun kechqurun partiyaga boraman what I wear taklif taklif olyapman nima kiysam bo'ladi siz taklif bersangiz bo'ladi i think bunaqa manimcha yani o'ylashimcha mana mana pues, bu narsalarni kiyganing yaxshi edi tushunarli demak qisqagina va osongina mashq bor qiyin emas demak komplete to'ldirgin sentence gaplarni use ishlatgin i think i will o'ylashimcha nimadir yoki man bunaqa narsa qilaman deb o'ylamayman degan gaplarni bu yoqqa qo'yib chiqasizlar birinchisi sizlar uchun bor demak man umid qilamanki hamma fe'llarni yodlab hazm qilib oldinglar unda qisqagina shunchaki nima deydi shunchaki suv ichib javoblarni yozishga videoga pauza bosasizlar va qaytib kelib birgalikda nima qilamiz chek weil check all right all right now it's time for us to check shall we endi bizaga tekshirishga vaqt keldi tekshiramizmi ko'ryapsizlar bu yerda ham taklif beryapman shall we shelweni o'zini qisqa qilib gapirsanglar ham bo'ladi shell we desanglar Ha, hatekshi tekshirishga tek taklif beryaptilar. biror bir ish qilishga taklif beryaptilar deb aynan kontekstdan kelib chiqib tushunib olsanglar bo'ladi yoki shunchaki uzunroq qilib gapirmoqchi bo'lsangiz, shall shall we check the answers desangiz, javoblarni tekshiramizmi desangiz, bu ham taklif ma'nosidagi gap bo'ladi demak javoblarni cold today bugun sovuq i don't think I will go out. tashqariga chiqaman deb o'ylamayman i'm hungry qornim och i think I will have something nimadir yeb olaman i feel tired charchadim i don't think i will play tennis man tennis when o'ynayman deb nima deydi o'ylamaymanto kamera juda yam qimmat ekan i don't think i will buy it man uni sotib olaman deb o'ylamayman qachonki pulim bo'lsa sotib olaman <laughs> a rayht demak keyingisi bu yerda qaysi biri to'g'ri -to ko'ryapsizlar bir ikkia ikkita alternativa berilgan iphoneni i will phone you tomorrow sizlarga aytdim iphone bo'lmaydi dedim to iypfone degani telefon qiladigan brend telefon iphone emas iphone man telefon qilaman degan ma'noda okay, kelyapti pro max deb yozib qo'ymanglar iphone yoki okay, i will phone you tomorrow erta qilaman demak bu yerda de, i will phone is right deyapti ya'ni i will phone javobi yani, to'g'ri deb aytyapti endi xuddi xuddi shunga o'xshab sizlar ham qaysi biri to'g'riligini oldi yozib chiqasizlar tushunarli ikkitadan uchtadan bittasini tanlab chiqasizlar har bittada har bittada ikkita uh, sizlarga uh, vazifa berilganki qaysi biri to'g'riligini tanlagin tushunarlia demak uh, please press the pause button and come back again because we will check the answers demak sizlar hozir pauza knopkasini bosasizlar qaytib kelib keyin birga tekshiramiz ketdik all right then endi the, agar tayyor bo'lsanglar javoblarni birma bir, -bir, -bir tekshiramiz unda nima deb o'ylaysizlar i haven't done the shopping yet man hali bozor qilmadim i domi i will do it latermi kechroq qilamanmi qaysi biri bo'ladi keyin tekshirib olamiz hammasini bir birato'la ochdim uh, demak i will do it later bo'lar ekan demak hozir taxmin qildinglar qilasizlar kelajakda i like sport sportni yaxshi ko'raman shuning uchun ham man televizorda sport ko'raman bu doimiy ish harakatim bugun emas umuman ertaga ham bugun ham doimiy ravishda ko'raman chunki bu narsani men yoqtiraman i like sport keyingisi i need some exercise manga biror bir mashg'ulot qilishim kerak yani, bu narsaga zaruratim bor qilishim kerak degani i think i will go ya'ni go for a walk go for a walk degani bitta birikma bor so'z birikmasi bor uh, aylanishga chiqaman go for a walk esdan chiqmasin jasur is going to buy ma will buyma demak is going to buy ekan yani, jasur sotib olmoqchi chunki nimaga he told me last week o'tgan hafta aytuvdi sotib olmoqchiligini i will imasmoqchiligini tushunarli o'shanga is going to buy bo'ladi keyingisi this letter is for ozoda okay bu xat ozoda uchun yaxshi nima bo'ladi i will give ekan Men beraman chunki hozir oldingiz, qaror qildingiz berib qo'yasiz keyingisi are you doingmi ha are you doing bo'lar ekan. this evening bugun kechqurun bsi demak i am going ekan demak ani b javob ketyapti ko'ryapsizlar are you doing anything this eving nimadir qilyapsanmi bugun kechqurun ha man qayeqqadir kalı ketyapman o'rtog'im bilan ketyapman demak buni oldin man qaror qilib bo'lganman demak bugun sizlar bilan o'tgan mavzuyimiz eng asosiy zamonlardan birini davomi edi will shellani biza nafaqat kelajak zamonda balkim biror bir narsani hozir qilishga qaror qildingiz yaqin kelajakda uni qilmoqchisiz ikkinchisi taklif ma'nosida shall i shall we va aytgancha the way, way degani aytgancha degani shell faqat we kishilik olmoshlari bizlar va I kishilik olmoshlarga ki ishlatar edi va uchinchi fakt shall i shall we weni qisqa ravishda gaplarni o'rtasida agar u sizni boshidan oxirigacha eshitayotgan bo'lsa u deganim eshituvchi shall i shall we weni o'zini ishlatsangiz bo'lar ekan taklif ma'nosida shall i shall we deb undan oldin shunchaki shall i shall we emas shall i shall we weni gapni o'rtasida ishlatsangiz u odam bilishi kerak siz nima taklif qilayotganingizni shunda ishlatsangiz bo'lar ekan demak beshinchisi bu narsani biza farqiga borganmiz уже shall i bilan i will lani o'zi umuman going to todan farqini bugun chuqurroq o'rganishga harakat qildik ana endi uni o'zilarga aynan praktikalarda qo'llashni tavsiya qilaman qo'llaganda ham qanaqa qo'llaysizlar aynan doimiy gaplaringlarni doimiy ish harakatinglarni imkon qadar o'zinglarni an ish bajarasizlar-ku har kun doimiy ish harakat shu narsaga men misol uchun buvijonni ko'rib qoldim a e, aytdim boya buvijonni ko'rib qoldim qo'llarida og'ir yuk bor yuk ekan yugurib bordim va u narsaga yordam berdim ko'tarishga shunaqa kontekstlarda harakat qilsangiz, bu narsa hech qachon esingizdan chiqmaydi va agar yaxshilik ulashmoqchi uh, please share, demak boshqalarga taklif qilamiz she'r qilamiz koment yozamiz обязательно va agar yoqqan bo'lsa dildan shunchaki like bosib qo'yamiz yaxshilikni mukofoti yaxshilik class and take sexlass